Hammaga assalomu alaykum do'stlar, hammaga xayrli kun. Xush kelibsizlar, kanalda ko'rganimizdan xursandmiz. Yana bitgan obyektimizni ko'rsatamiz hozir. Shunday o'rtasi oq devarekin tiyomnidan bitirganmiz yana. Şimdi bo'lib chiqqan obyektimiz. Bu tarafı şiperin neredeyse benim koyulunga uzatilgan olar ama. Buna uzatib qo'yibmiz taxlab. Şiperden özlerimiz kakkamız, özlerimiz şiper etib qo'yibmiz bu yerda. Yan baş tarafları. Yine. Tam çıralı çıqqan yine. Akabisovka. Tiyomni sokolni, ugullaram tiyomnida. Şiş çıkışta çıqqan o ana başı yanam tiyomnidan çıqqan tepelerim tiyomni bilan kelgan. Sokolni bilan yanba devrek sokolnidan çıqqan o soppa deval mahkamlangan narsa. Ana yaqinda ochiq ham qolmaydi, boshqasi ham qolmaydi uni. Bak taraflarını ham ko'radigan bo'lsak yana. Şimdi acayip çıkıp turibdi yine. Mandin fasadni plitani o'zi kerak ustangiz bo'lsa, ya ustanovkasi kerakmi, hammasini 91dan 420 0280 telefon öğretir. Elhamdülillah. Endi bu xizmatlar bor, Xorazmda Liboy joyina.